O'zini mijozlar bilan uchrashib, shu bank mahsulotlari bo'yicha ma'lumotlar berish to'g'risida ko'rsatilgan. Bu bo'yicha o'zlaringiz havolamiz bor. Har bir oyda tadbirkor doirasida berib turgan kreditlar 17,5%dan 3 yil, 6 oyda umumiy imtiyozli davr bilan hokim mirzamizning tavsiyasiga asosan beriladi bu 33 milliongacha. Ana undan keyin bizlarimizda 18 dona mahallamiz bor, bizlarning Xalq bankiga biriktirilgan. Ularga inklyuziv kreditimiz bor, 50 million so'mgacha plasga tashlab beriladi. 25% erkaklara, 24% ayollar uchun berilgan. Ayollarga qandaydir bir imtiyozlar berilgan. Imtiyozli davri 6 oy, 3 yil muddatga beriladi. Ana undan keyin biznesga birinchi qadam kreditimiz bor. Bu ham o'zini o'zi band etgan holda 17 million so'mgacha beriladi. 27%dan imtiyozli davri 3 oy, 2 yil muddatga. Ana undan keyin moliyaviy ko'mak kreditimiz bor. Bu o'zini o'zi band etgan holda oldin kredit oilaviy tadbirkorlikdan kredit olib yoqqan bo'lishi shart emas. Girov evazidan 100 million so'mgacha maqbulda beriladi. Buni 3 yil 6 oy imtiyozli davr bilan 25%dan beriladi. Bundan tashqari bu yerda inklyuziv aytib o'tmak nada yo'q. Inklyuziv kreditimiz har avval har bir oila tadbirkordan kredit olib turib, o'z vaqtida to'lab bergan bo'lsa, ular shu fuqarolarga beriladi. Avval olib yoqqan bo'lishi kerak. Masalan, vaqtlarda pechka, televizorlar berildi-ku. Ana shu fuqarolarga qaytadan kelgusidagi bankning ishonchi yuqori klientlarga beriladi naqd pul. Hozircha bizada shu to'rt dona mahsulotimiz bor. Endi 310 PK 312 qaror bo'yicha endi bu yerda ishlab chiqarish beriladi. Naqd pulsiz ko'rinishda 100 million so'mgacha kafillik, zalogsiz, 300 million so'mgacha, qolgan 200 millionni zalog evaziga beriladi. Bu ham bizlarimizni 18 dona mahalla Xalq bankiga biriktirilgan 18 dona tumandagi mahallalar berilgan. Bular bo'yicha savollarimiz bo'lsa, gap so'z mulohaza bo'lsa, tayyormiz. Savollar. Rahmat, sizlarga bir vaqtlarni soldik.